Kecha kulgan edik, bugun esa sukutmiz. Kecha yonimizda yurgan inson, bugun bir hovuch tuproq ostida. Dunyo esa o'zgarmadi. Quyosh yana chiqdi, qushlar yana sayradi. Faqat ayrim ismlar endi faqat duolarda yashaydi. Baqchunday hukmdor ekanki, na iltijoni eshitar, na ko'z yoshni ayar, na ortga bir qadam tashlar. Bir kun kelib eng qimmat uying ham, eng so'nggi mashinang ham, yig'gan boyliging ham senga ergashmaydi. Faqat amaling, faqat yaxshiliging senga hamroh bo'ladi. Onangni bag'ringga bos, otangning duosini ol, farzandingni mehr bilan kuch. Chunki bugun bor inson, ertaga faqat sog'inch bo'lishi mumkin. Bugun aytilmagan seni yaxshi ko'raman, ertaga yurakni kuydiradigan armon bo'lishi mumkin. Qabrlar jim, ammo ularning sukunati minglab kitoblardan balandroq so'zlaydi. Har bir qabr ostida yarim qolgan orzular, aytilmagan gaplar, kutilgan ertalar yashirinib yotibdi. Biz bu dunyoning egasi emasmiz, bir kunlik mehmonmiz, kelamiz, bir-birimizni topamiz, kulamiz, yig'laymiz va ketamiz. Ortda esa na boyligimiz qoladi, na mansabimiz. Faqat insonlarga bergan mehrimiz, qilgan yaxshiligimiz va biz uchun o'qilgan duolar qoladi. Men ham ketaman, sen ham ketasan. Bir kun ismimizni ham shamollar asta sekin unutadi. Lekin agar bir yurakka nur bo'la olsak, bir ko'z yoshni artolsak, bir yetimni kuldira olsak, umrimiz bekorga o'tmagan.